Allah maktab aytibdi ki şunday kişilerine Rijalun la tulhihim ticaretun ve la bay'un an zikrillah. Şunday kişiler var ki, şunday insanlar var ki o'shalarni na ticaret, na savdo sotiq Alloh taolaning zikr qilishlikdan to'sib qo'ymaydi. Band qilib qo'ymaydi, mashg'ul qilib qo'ymaydi deb Alloh taolam rahmat qildi. Mard kalimasi faqat erkaklik ma'nosi emas. Bu yerda mard kalimasida gapida turadigan, bergan va'dasini bajaradigan, Alloh taolo bilan o'rtada qilgan kelishuvini buzmaydigan, azalda Alloh taologa mithaqda bergan va'dasiga zid ish qilmaydigan haqiqiy erkaklar borki, mana shu erkaklar Alloh taoloni zikr qilishdan, namoz o'qishdan, ibodatda bo'lishdan va boshqa bunga o'xshagan ishlarni qilishdan savdolari ham, tijoratlari ham, dunyoviy ishlari ham to'sib qo'ymaydi deb Alloh taolo Qur'oni Karimda maqtadi. Alloh taolodan so'raymiz, biz ana o'sha Alloh subhanahu va taoloni zikr qilishdan, namozdan, ro'zadan, taqvodan va Alloh taolodan qo'rqishdan na kasb-korimiz, na tijorat, na mol-mulkimiz, na boshqasi bizni to'sib qo'ymaydiganlardan bo'lishligimizni Alloh nasib aylasin. Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilarki, "Rubba qoimin hadduhu min qiyamihi as-sahar." Ba'zi bir kechasi turib namoz o'qiydigan odamlar bor. Kechasi bedorlik bilan kechani o'tkazadi. Lekin uning kechadagi bedorligidan unga bo'ladigan nasiba faqatgina bedorlikdan boshqa hech narsa yo'q. Uxlamasdan tong ottirishdan boshqa hech narsa yo'q dedi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam hamma roza tutgan odam ham taqvodor bo'lavermasligini, hamma kechasi turib namoz o'qigan odamlar ham taqvodorlar safiga qo'shilmasligini alohida bir hadisda bayon qilib o'tdi. Endi taqvodor bo'lish uchun ma'lum bir shartlar bor. Ma'lum bir inson qilish kerak bo'lgan ishlar bor. Shularni aytib Rasululloh oxirida bizga kerak bo'lgan joyi shuki, man hurima khayraha faqad hurima. Bu kechalarni, Qadr kechasini, Ramazonni yaxshiliklardan mahrum bo'lgan odam butunlay hamma narsadan mahrum qopti deb Payg'ambar alayhisolatu vasallam Imom Ahmad rivoyat qilgan hadislarida bu gapni aytib o'tdi. Man soma Ramazonni imanan va ihtisoban g'ufira lahu. Kim Ramazon oyini ro'zasini tutsa, maqsadi Alloh azza va jallaga mana shu Ramazonni menga Alloh buyurgan. Alloh menga shu Ramazonni farz qilgan. Men shunga iymon keltirib, ishonib roza tutyapman. Va albatta mana shu tutgan ro'zamga Alloh taolo menga savob ato etadi deb ishonib bir odam harakat qilsa, roza tutsa, Alloh taolo uning gunohlarini albatta mag'firat qiladi dedilar.